O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administratsiyasi topshirig'iga asosan hududlarda yo'l harakati xavfsizligiga oid choralarni tanqidiy ravishda qayta ko'rib chiqish hamda barcha vakolatli davlat idoralari faoliyatiga baho bergan holda ushbu soha darajasini keskin oshirish bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi xizmati boshlig'i boshchiligida tuzilgan ishchi guruh maqsadli yo'nalishlarni belgilab olish uchun undan ortiq respublika vazirlik va idoralar vakillaridan iborat tarkibda Qoraqalpog'iston Respublikasida yig'ilish o'tkazdi. Yig'ilishda yo'llarda inson xavfsizligini ta'minlash darajasini ko'tarish bo'yicha yaratilgan infratuzilma va mavjud sharoitlar ahvoli, xavfsiz yo'l indeksi, xavfsiz va ravon yo'l umumiy dasturida belgilangan vazifalar, yo'l harakatini yagona raqamli boshqaruv tizimiga o'tkazish, avariya o'choqlariga barham berish, jamoat transport tizimini yanada yaxshilash, haydovchilarni tayyorlash, qayta tayyorlash va malakasini oshirish tizimini o'rganish, bolalar va yoshlar orasida xavfsiz harakatlanish madaniyatini shakllantirish kabi yo'nalishlarni o'rganish belgilab olindi. Dastlab tuzilgan ishchi guruh tomonidan Nukus shahrining Arnasoy mahalla fuqarolar yig'ini hududi bizdagi eng chekar o'tgan masala bizning boshlamasining oldinda mana yerda azg'anda yo'lda kunda azanda peshoxot belgi bor, biroq mashinalar to'xtamaydi. Kundagi qiyinchiligimiz bu masala bizlarga. Ya svetofor qo'yib, ya boshqa belgi qo'yib. Ulkan sentralni yo'l bo'lgandan keyin bunda bir hisob qoldirish masala. Maqbul ko'l ko'chasi o'rganilganda ushbu ko'chada tartibga solinmagan chorraha mavjudligi, yo'l yoqasida maktab va maktabgacha ta'lim muassasasi joylashganligi tufayli bolalar va boshqa harakat ishtirokchilari yo'lni kesib o'tishlarida bir qancha qiyinchiliklar tug'dirib kelayotganligi aniqlandi. O'rganish jarayonida ta'lim tashkilotlari mutasaddilari ushbu chorrahaga svetofor va yo'l belgilari o'rnatishi hamda yo'l yotiq chiziqlarini chizib berish bo'yicha ishchi guruh rahbariga taklif etib murojaat etishdi. Ishchi guruh va Respublika ekspluatatsiya montaj bo'linmasi tomonidan ushbu chorrahaga bir kun ichida svetofor qurilmasi va yo'l belgilari o'rnatilib, yo'l yotiq chiziqlari chizildi hamda piyodalar o'tish joyi tartibga solindi. Shundan so'ng ishchi guruh tomonidan Novpir ko'chasi o'rganilganda ushbu ko'chaning xavfli burilish joyida 29-sonli umumta'lim maktabi mavjud bo'lib, o'quvchilarning harakatlanishiga bir buncha xavf tug'dirayotganligi aniqlandi. Avtotransport vositalarining harakatlanishida ushbu ko'chaning xavfli burilmasi kengaytirilib, birinchi toifali to'siqlar o'rnatildi. Shuningdek, ishchi guruh tomonidan Samanbay ko'chasi Arnasoy mahalla fuqarolar yig'inidan o'tgan 2 km yo'lning qatnov qismida piyodalarning harakatlanishi uchun sharoit mavjud emasligi aniqlandi. Ishchi guruh rahbari va mas'ul idora vakillari mahalla faollari bilan uchrashganda piyodalar yo'lagi tashkil etib berishlarini aytishdi. Harakat xavfsizligini fuqarolar, ayniqsa bolalar xavfsiz harakatlanishini ta'minlash maqsadida 2 km uzunlikdagi temir to'siqlar o'rnatilib, piyodalar yo'lagi tashkil etildi. Qoraqalpog'istondagi o'rganish ishlari joylarda davom etmoqda.